Evita. Sening tez kunda. Teringizga g'amxo'rlik qiladigan sovun Olivia. Do'konlardan so'rang. Xayrli oqshom, Zo'r TV telekanalida Aldama meni shousi va albatta taniqli insonlar hayotidagi mishmishlarga birgalikda oydinlik kiritishda davom etamiz. Bugungi mehmonimiz esa yaxshigina taniqli blogger, siz bilgan va o'sha siz vayllarni juda ham yaxshi ko'radigan Doniyor Qayumov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umuman olganda ortada nimagadir ko'rinmay qoldingiz. Ijodda yo'qdek ko'rindingiz go'yo. Endi har bitta narsada pauza bo'ladi, bilmaymi? Aha. Tepaga chiqish, ozgina pastga tushish. Aha. Endi bizda pastga tushish degan emas, pauza qandaydi? Pauza. Tanaffus. Tanaffus. Nima sababdan? Sabablar ko'p. Demak, sabablarni birgalikda bugun o'rganamiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Olivia savdo belgisi. Olivia, go'zallik sirini biz bilan birga oching. Yana bir homiyimiz esa Evita savdo belgisi. Evita, bu sening nima ekanligini esa 1-noyabr kuni katta taqdimotdan so'ng bilib olishingiz mumkin. Aynan Evita, bu balki texnikadir, balki sizni oilangiz bilan hamohang bo'la oladigan brenddir. Nimaligiga esa birgalikda oydinlik kiritishimiz mumkin. Hozir esa tayyor bo'lsangiz, birinchi savol. Demak, birinchi savol, Doniyor Qayumov. Baribir ijodkor ikkita pallani teng olib ketish kerak nazarimda, lekin ayrim hollarda hayot va ijod bir-biriga to'sqinlik qiladi. Hali ko'pchilik biladi yoki bilmaydi buni, bunisi bizga qorong'u, lekin biz bilamiz. Oilangiz bilan ajrashgansiz. Ajrashganman. Ajrashishingizga esa nazarimda mashhur bir show biznes vakilasi sabab bo'lgan. Ajrashishimga show biznes vakilasi. Vakilasi. Balki turmush o'rtog'ingiz, sobiq turmush o'rtog'ingiz aynan u bilan ishqiy munosabatlaringiz haqida bilib qolgan. Mana sizni. Yo, xo'p, nimaga ajrashgansiz o'zi? Endi sabablar ko'p. Aha. Oilaviy narsani. Endi sabablari bor-da, aka. Bormi shunaqas? Yo'q, nahasa. Yo'qmi? Yo'q, lekin. Balki suratini ko'rsatamiz. Mayli. Tayyormisiz? Hozir qolishni. To'xtab turing, aka. Bunaqa narsa yo'q. Jasorat qilib qo'ya qoling, undan ko'ra, aka. Suratni ko'ramiz balki. Jasorat qilib qo'ya qoling, birinchi jasoratdan boshlaylik. Doniyor Qayumov, olqishlab qo'yamiz. Nima deb o'ylayapsiz? Bilmayman nima ekan buning ichida. Nima qilib? Lekin bu. Nima qilish kerak buni? Buni ichida nazarimda tangalar bor. Ya, lekin oldingidagi qo'rqmayman lekin, aka, u hayotni sani pishirib tashadi bor, bu nima u? Nima qilish kerak? Tangani olib. Tangani 5 tasini bo'yilishga olib o'tasiz. Chaqadi. Chaqadi. Qanaqa chaqadi, aka bu? Qani u tangi? Qidirish kerak. Men massajni qaray, mazzaligini u. Yo. Ana. Yep. Qachi. İkide okey bitti. Aha. İkide. Vaa, deygen. Bu kurtlar aç kolgen kurtlar. Ya, mama morası de var o, aç kolgen. Dünyada bitti kurt uşu, ben şeydim. Bir tırap geçip kolap çıkamam, okey bunu bari. Yuh, deygen. Yani tanki yok, okey. Oy, yok ne? Yani bitti alış gereyim. Bitti, tört de bari. Ya o'ldirmayman lekin, akkuratni olaman, ozor bermasam. Bu shifo mi rasmi? Bu shifo. Qani ko'raylik-chi? Ya bu shifo. Ishoning, bu shifo. Mazza qilman, qarang, o'ynashdi, massaj u. Bor. Vo, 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 vo. Mana. Mana, okay. Doniyor Qayumov.
İkinci savol Doniyor. Nazarımda birinci savol ham, şart ham, yani cesaret maydonidagi şart ham yengil bo'lgan. Demek ikinci savol. Nazarımda bizga yetib kelgan o'sha ma'lum bir ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsak, ijodni to'xtatishingizga nafaqat oilangiz, oilangizdagi o'sha holatingiz, balki boshqa bir omillar ham sabab bo'lgan degan fikrlar bo'ldi. Deylik, ijodni to'xtatishingiz uchun sizga o'lim bilan tahdid qilgan mashhur insonlar ham bor ekan. O'zi o'lim bilan tahdid qilganlar bo'lganmi? Bor. Qanaqa bo'lgan? Video olmaysan, olsang shunaqa narsa bo'ladi. Aha, nima narsa bo'ladi degan? Bo'l, to'xtatasan, karyerani to'xtatasan, video olmaysan, deb o'lim bo'yicha ichgan. Video oladigan bo'lsang, karyerani davom ettiradigan bo'lsang, bo'ldi, tugaydi, bo'ldi, unutgan hamma narsa. Kim tomonidan qilingan bu? Darsi ishonasizmi? O'lim bo'yicha uyigacha ham kelgan, ofisga ham kelgan. Agar sani videoing chiqsa, agar mana shu karyera bo'yicha dalshi ketadigan bo'lsang, shunaqa narsa bo'ladi. Biz senga ogohlantiryapmiz deb aytishgan. Endi kimligi keladigan bo'lsa, kimligi sir bo'lib qolgani yaxshi. Yana shart bajaramiz. Yana shart bajaramiz. Lekin show biznesi odamdan emas. Show biznesi odamdan emas. Aha. Qiziq, lekin kimligini bilganimizda yaxshi bo'ladi. Ya, bo'lmaydi-da u. Nima bo'ladi? Ayta olmaysizmi, qo'rqasiz? Tavakkal aka. Ha, qilib qo'ymasangiz bo'ldi faqat. Vay. Og'zi yo'q buni. Nima olish kerak buni ichidan? Og'zi yo'q. Anaqasi tishli degani yo'q. Nima olish kerak buni ichidan? Tishlamaydi-da? Yo'q. Mana kamera. Ha. Agar qani kamera, mana shu agar nimadir bo'lib qolsa bu yoqqa qarash kerak. Agar nimadir bo'lib qolsa menga, men roziman. Uydiklarim ham rozi. Aha. Bu sizdan ko'rishmaydi. Ko'rishmaydi, aniq. Bemo, agar mana shu nimadir tishlab zaharlansam, roziman. Bo'ldi. Hech kim sizga yozona qilib berish. 10 ta 10 ta nisbatan kattalarini bu yoqqa olib ajratasiz. Ya qochi. Va qochib kutar ekan bor-ku, bu yoqqa. Devam ya gut. Bitti. Hidini siz yapsın mı? Ya vay sassı bu. İkide. Yok arayım. Oza kurt kumruskara yiyip görgen misiniz? Vay. Kaneşne. Vay delikatist tamamlar. Vay fayda bu. Şunaki fayda. Ha galiba. Yoshlikda qurt qumursqalar shunaqa yaxshi ko'rardim, oke. Yaxki. E. Bilon tushyapti. Ha, to'xtab turing, uji o'tmayapti, oke. Olding istilagan. O'tganda? Ha, olding istilagan. O'tsa chi hozir ham. Yo, o'tmaydi, oke. Tashlaydi. Oke, sal sikro aytadi buni. Ke, asalim bar, ke. No, yo varim, oke. Ke, oke, ushamayam ma bro, sizni eshitdi, u to'rtta qopdi o'zi. To'rtta qop, sassuvligini qarang buni. Cho'milishmaga. Qatti cho'mil. Voy, fu. Yo'q, sass ketdi, to'g'ri. Yo'g'i, Tush ba. Ma, yetdi. Sakta. Bo'ldi, oke, uji. Qani, bir. Oke, ushlab bo'lmayapti, de sirg'anib ketyapti bular. 9 ta. Vay, chiroyliligi ana. Chiroyli, ha? Ha, vasi chiroyli. Bo'lta.
olqishlab qo'yamiz. Siz Zo'r TV telekanalida Aldama meni shousini tomosha qilyapsiz. Demak, mehmonimiz blogger, taniqli bir shaxs, albatta vayllari orqali sizga allaqachon mashhur bo'lib ulgurgan ijodkor Doniyor Qayumov. Doniyor, o'zi umuman bolaligingizda, yoshligingizda kim bo'laman deb orzu qilgansiz? Nazarimda yoshligingizda blogger bo'laman demagansiz. Yo'q. Chunki blogger bilmas edim. Aha. Yoshligimda ko'p narsa, o'ke, ko'p. Masalan, ashulachi ham, ashuliga ham qiziqqanman. Prezident ham bo'laman deb ko'rganman. Aha. Vazir ham bo'laman deb ko'rganman. Ko'p narsalar xayoldan o'tgan, oxir blogger. San'atkor bo'lish niyatingiz bo'lgan? Ja, endi bo'lgan, niyat bo'lgan. O'zimni qo'shig'imni aytib beraman. Yaqinda chiqaraman. O'zim qo'shuv chiqarganman. Bu ijod uchun. Aha. Ha, yolg'izlik qalbim ayamayapti, ko'rinmayapti ko'zingda mehr. Aldavosam har doimgidek, ishontirvosan ko'z yoshingga, nu, bilvoma o'ynayotganingda rol, bo'ldi tugadi bizani kino, boshidan boshlama sevgilim, jimgina hayotimdan mani yo'qoloqo, esimda sani gaplaring sizdan boshqasi ko'zimga ko'rinmayapti, esimda bergan va'dalaring nimagadir amalingda bo'lmayapti, nu, tipa shunaqa stilda. Tushunarli, tushunarli. Qo'shilar ham bor. Shaxlior, bitta shaxlior. Bom chiki chiki, bom chiki papa. Do'stimni so'raganidim nega xapa. Hayotim o'xshamadi, karmonim ko'tarmadi. Tepada hayotimga hech omad kelmadi. Mashaq aytib qoldi, birodar. Bo'pti. Xo'p. Keyingi savolni sizga taqdim etishdan oldin monitorga yuzlanamiz. 5 ta bugungi kunning deyarli eng taniqli blogerlari. Avvalgi dasturimizga kelganingizda, ya'ni 3 yil avval, undan keyin esa o'sha bir nechta blogerlar sizga dushman bo'lib qolgan edi. Biz yana bugun sizni dushmanlaringizni 3 taga oshirmoqchi emasmiz. Shunchaki ularning orasida munosabatlaringiz qochgan, deylik siz u qadar yoqtirmaydigan 3 tasini kimligini bilmoqchimiz. Chiroyligimi? Hop, blogger taraflama hurmat qilaman. Ya'ni ijod tomonlama. Ijod taraflama, blogger taraflama hurmat qilaman. Men endi bitta bular bilan ishlamayman. Misol uchun bu joyda o'tirib, ovqatlanib nimadir qilib o'tirmayman. Hurmat qilaman, men yomon gapirmayman. O'zimni subyektiv fikrimni bildiradigan bo'lsam, subyektiv fikrimni bildiraveramiz, bor. Masalan, kim va nima uchun? Ulug'bek. Mittimi Ulug'bek? Aha, nega? Ijod zo'r. Men ijod taraflama gapirmayman, ijod zo'r. Men bu bolani ko'rardim. Shunaqa narsa bo'lib qoldi. Misol Farhod olamdan o'tdilar. Olamdan o'tganlaridan keyin biz endi Tazaga bordik, birga ko'rishdik. Men yig'lab video qo'ygan edim Instagramga. Blogerlar orasida yo'qotish bo'ldi deb video qo'ygan edim. Bu endi o'zimni ichimdan kelib chiqib, bir payt qarasam, bitta kanal turibdi. Men yozdim, Ulug'bekga ham yozdim. Aka, ijodni bosing, to'xtatib qo'yma, endi men yozdim. Boshish kerak, to'xtatib qo'yish kerak emas. Nimadir xizmat bo'lsa, bemalol turing deb yozdim-da. Keyin qaroqman bir payt o'zligini 2-3 fake akkauntlarmi, boshqa akkauntlarda meni qo'yib qo'yganda yig'layapman o'sha blogerlar orasida motam kuni edi deb qo'ysam, u yerdan paxtani qo'yibdi-da. Bugun g'alati kuni desam yana paxtani qo'yibdi. Bu gap bilan men paxta qo'yibman. U o'lgan insonning orqasidan qanaqasiga paxta qo'yasiz? U inson bo'ldi, o'lib ketdi-da. Men qanaqa paxta qo'yibman? Bitta kommentariyasiga kirsam, kulib kommentariy qoldirganda. Uje bitta dona kommentariya odam 180 gradusga o'zgartirib oldi. Menga uje keyin yoqmaymas. Uje hurmat qilmay qo'ydim-da bu odamni. Nimaga? Men uni og'aynisi uchun, men Alloh yo'lda o'zimdan kelib chiqib, bunday video qo'yibman-da, bu yerda Tazeda ko'rishganimizda bu yerda kulib yozilyapti-da. Bilmadim lekin, o'shandan beri kuzatmayman. Bu bolani o'shandan beri kuzatmayman. Oldin ko'rardim, realni Farhod paytda ko'rardim. Keyingisi Lil Xuramov. Ozod ham yaxshi bola. Men ma o'zimni subyektiv fikrim. Lekin bitta narsa bor. Erkak bo'ldi, erkak bo'lish kerak-da. Hayotda erkak bo'ldi, erkak bo'lib ketish kerak-da. Endi bilmadim, bizda shunaqa tarbiya berishgandir. Bu kim oldi borsa, bunaqa videolarni ko'rsatgan uyalaman-da. O'g'il bolaga yaxshiroq narsa qilish kerak-da. Keyingisi? Keyingisi mana ham bola yoqmaydi menga. Buni ham ko'rib turaman, ko'rmayman demayman, lekin
Men nimadir proyekt qo'yman yoki nimadir video olman, menga qarab turib video prikol qilib chiqaradi. Dey, odamni o'zidan so'ra o'sha videoni. Nima qilasan? Hop, chiqarib tashab, biroq so'ra, mana shunaqa narsa qo'yman. Mana qanaqa narsa bo'ldi, xafagarchilik bo'lmasa, yoningizdan o'taman. Tirillatib chiqarib tashaydi. Ey, asabni buzadigan narsa bor-da, aka bilasizmi? Ani hozirga chiqib o'tgan blogerdi. Ani bitta video qilib yoki ikkita uchta video, yemagan videolar chiqarib 1 million prosmotr urib qo'yib bu kimdir sizga sakrasa yomon-da. Mana misol men proyekt ochyapman-da, aldama meni-da. Sizdan kulsam g'alati-da. Menga emas-da, aka, sizdan kulishdi. Chunki endi har holda hamkasblar bir-birini hurmat qilish kerak nazarimda. To'ppa to'g'ri-da. O'sha sizni ustingizdan kulish menga emas. Bilasizmi nimaga? Chunki siz men qilayotgan narsani o'zi davning qilib, o'zi legenda bo'lib qo'yib ketdingiz-da. Men 5 yil, 6 yil oldin blogerlikni boshlaganimda rasm chizib kompyuter o'ynab o'tirishardim-da bular. O'shaning uchun men omad tilab qo'yamiz, men. Omadli yana bersin. Jasorat qilmaymiz, mana haqiqatan gapiramiz, okey? Avvalgi shoumizda, avvalgi dasturimizga kelganingizda bir holatga oydinlik kiritganingiz yoki yo'q esla olmayman, aynan lekin ular bilan o'rtadagi munosabatingiz haqida biz savol bergan edik. O'sha aktrisa kim ekanligini o'zingiz yaxshi bilasiz va tomoshabinlar nazarimda ismi sharifini ham aynan sizdan eshitsa yaxshi bo'ladi. Sitora Farmonova. Xo'p, Sitora Farmonova. Umuman olganda o'sha siz bilan o'rtangizdagi munosabatlar uchun deyarli hamma xarajatlarni men qoplaganman deya aktrisamiz bir joyda intervyu berib chiqdi. Ya'ni hamma xarajatlarini menga sizni xarajatlaringizni ham aynan o'zlari qoplaganliklarini gapirib chiqdi. Ya, okey. Dunyo 8-inchimi o'zi? Yo'q, ya, umuman bo'lishi mumkin emas. Nima bo'lgan? Narsa haqiqatda gapiraman, jasorat ham kerak emas. Ha, nima bo'lgan o'zi? Yo'q, bizni hype qilib, ya'ni PR qilib, ketidan gif qilishimiz kerak bo'lgan. Keyin shundan keyin kelovimiz kelishi, o'sha Dubayga ketishimiz kerak bo'lgan. Dubayda hayb PR qilmoqchi bo'lganmiz. Men Sitora pan orqalaridan boraman, o'sha Sitora pan yaxshimisiz? I nazarimda uzuklar bergandingiz, nimadirlar sovg'a ham qilgandingiz? Shunaqa videolar ham chiqdi. Ha. Men ochib aytay, qaray, to'xtaydi. Hozir aviakassaga kirganmiz, o'sha tur firmaga kirganmiz, reklama qilib beramiz, mana shunaqa narsa deganman. Bu biletni tuda obratna gostinitsasini o'zim kirib anaqa gaplashib chiqaman. Lekin men ayol kishidan uyalmaganman shu paytgacha. PR uchun qilgan, naqa qilgan deb gapirgan bo'lishligi mumkin, lekin munosabatlar qanaqa? Munosabat yo'q. Xo'p, nimaga munosabatlar uzilgan? Yaxshigina tandim, yaxshigina bir g'oya bilan birlashgansiz. G'oya bilan zo'r ketyotuvdi. Bu payt hech kim qilmagan narsa. Men 20 yoshman. Ular necha 36 milli 35 yosh. Odamga vau, zo'r narsa ketayotgan paytda kimmidir gapiga kirib, kimlardir ani provokatsiya deydi, odamlar gapiga kirish kerak emas. Shunday qo'yish kerak. Loyihani kim to'xtatgan? Sitora to'xtatgan. Nima degan? Bo'ldi, qayta tugatamiz degan. A, demak gif bo'lmagan. Yo'q. Shuncha tayyorgarlik, shuncha xarajat, yana boshqa narsalar ham plan qilganmiz-da, yo bo'lmagan. Prosto borilgan, kimgadir intervyu berilgan va o'sha intervyu chiqilgan, hammasi tugagan-da bo'ldi. Rasmdan olib tashlaganlar. Bo'pti deganman, olib tashlayman, bo'ldi, nima qilaman. Lekin mana shu oilamga juda katta minus olib keldi-da. Bir taraflama. Uylanayotgan paytimda, uylanganimdan keyin ani ayolingiz bilan ko'chada yurgan paytingizda voy, ani Sitora opa yaxshimilar deb qoladi. Mana shu ham sababchi bo'lgan oilani qaysidir jihatdan ajralishiga. Shu narsa ham bor. Afsus qilganmiz keyin? Yo'q, nimaga afsuslanaman? Payt turganmiz-a, yo'q. 20 yoshli kim uradi? 36 yoshli opa, 20 yoshli bola. Chotki proyekt bo'lgan, chotki PR bo'lgan, nimaga afsuslanaman? Zo'r bo'lgan qaytang. Hozir kimdir bo'lgan yana qo'yardi. Masalan kim? Buni spam berga kerak ketdi-da. Ya, realni-da, okey. Urib qo'yish kerak-da. Ya, PR-ni urib qo'yish kerak-da. Voy! Demak, aldama meni shousi davom etadi. Bizda so'nggi savol. Nazarimda, Doniyor shunchaki dastur boshida jasorat ko'rsatib, qo'ygan savollarga to'liq javob berishga harakat qilyaptilar. So'nggi savol. Eshitishimizga qaraganda siz bilmadim. Ano yigit kishiga 40 hunar ham oz deganlardek, hozir professional jangga ham tayyorgarlik ko'rayotgan ekan. Qani eshitdim, okey?
Nima sababdan? İşte 2-3 ta ularladi, mana. Ha, taq etib urib. Bu endi xudo xolasi, urishamiz. Kim bilan? Qozog'istonni. Xo'p, o'sha yoki Moskvadi, 2 ta sapenik tayyor. Xo'p, bu g'oya qayerdan kelib chiqdi? Va raqibingiz kim? Bittasi olishi ko'zingiz yetyaptimi? Ya, oktagonga chiqqandan keyin yutaman deb chiqasiz. O'z shug'ullanganmiz professional. Ha, ya professional demayman, nu shug'ullanib kelyapman hozirgacha. Aha. Instagramga, internetga qo'ymayman. Aha. Kim raqiblar? Raqibda bittasi Qozog'istondan, ismini eslolmayman. Uni ham ko'pchilik taniydi. Ikkinchi odam ham, ikkinchi odam Moskvadan. Endi o'zimiz amakadan urushib yurmaymiz, amaqa men senga vizit tashladim turib anu. Nimadir tayin bir bolalar qilib yurmaymiz. A, demak jang haqiqiy bo'ladimi yoki shunchaki spektakl? Yo, yo, haqiqiy bo'ladi. Spektakl o'ke. Bizga yarashmaydi unaqa narsalar. Nima uchun shunaqa deyotganimni bilasiz? Bo'ydan keyin yarashmaydi. Xo'p. Qachon? Ayoda gapni chiqib ketdi. Qachon jang? Primerni shu 2-3 oyda, dekabrda, yanvarlarda. Azgina formada, azgina vesa olishim kerak. Kim bilan shug'ullanyapsiz? Murabbiyingiz kim? Hozir men Yunusobodda. Yunusobodda hozir endi anaqaga o'taman. Xudo xolasa, Rashdaka degan odamga. Yunusoboddagi. Tushunarli. Endi bir savalashinglar, aka. O'z shug'ol. Mazza qiling, lekin bir kelib qolar, navbatma-navbat mana shu stenadinani urish. Gapirgan odamlarni birma-bir bor ani so'rab olarmiz. Kuch bilan gapma mana mana telefonni yoqib olib, bunaqa biz tashlaymanmas, ke davay bir gapir. Yaq ketib so'rab olarmiz bir ikkita blogerlardan. Tushunarli. Demak, mehmonimiz Doniyor Qayumov bo'ldi. Tomoshabinlar bilan xayrlashib qo'ysiz. Yo, xayrlashmayman, bitta savolim bor sizga. Aha. Bu efirga qo'yasizmi, mayli, savol aytaman. Zo'r chi, zo'r bo'ldi. Aha. Chotki bo'ldi-da. I proyektlar yopilib ketdi ko'pi bor, bilasizmi? Aha. Ko'p proyektlar yopilib ketib qoldi. Hamma mana misol 20 ta 30 ta zo'r loyihalar kelyapti. Odamlar kuchli odamlar birlashyapti, hamma bir nima bir qochyapti. Hamma proyektlar yopilyapti. Aha. O'sha narsani, o'sha narsani siqib osmayoki yo'q? Proyektlar yopilyapti o'ke. Maqsad zo'r tinni egallashmi? Hamma proyektni o'zingizga olib olishmi, to'g'risini ayting o'ke. Doniyor, bilasizmi, zo'r tumanida hammani chopib, hammani ketkizib olib, maqsad kim aytdi shuni? Yo, yo, men endi to'xtab turing, kim aytishi qorong'u. Hammani ketkizib olib. Yo, masalan, o'zingiz bo's bo'lmoqchimisiz? Yo, yo, men o'zim egallab turgan joyim yetarli. Va albatta, agarda shu o'rinda aytishimiz mumkin, kimda zo'r loyiha bo'lsa, bemalol olib kelsa bo'ladi. Zo'r tuma oladi. Men bunga kafilman. Men bunga kafilman. Agar ko'rsatuv kreativni zo'r bo'ladigan bo'lsa, xolasiz sizga ham zo'r proyekt qilishimiz mumkin. Bemalol. Zo'r TV ning eshiklari ochiq. Mayli, savolni yana sal chuqurlashtiraman, o'ke. Aha. Zo'r TV da ishlayotgan 20 proyektdan 19tasi ketib qolishi mumkin, bittasi sizga qolishi mumkinmi? Ha? Hamma ketib qolib, bitta siz qolishingiz mumkinmi? Bizda reyting degan narsa bor. Reyting bu ko'rsatuvni o'sha YouTube'da va deylik televizor orqali tomosha qilayotganlar reytingi aniq shkala asosida belirlanadi va deylik bu reytingda Dilshod Mirzamurodovni, Jahongir Xo'jayevni va meni shu jumladan ko'rsatuvlarimiz eng top reytinglarni egallagan. Ular masalan Dilshod Mirzamurodov hali ham shu yerda, men ham shu yerdaman. Endi Jahongir Xo'jayev ko'chadagi biznes sabab kanaldan vaqtinchalik tanaffus olgan. Vaqtinchalik? Vaqtinchalik. Gap yo'q, lekin. Ha, xo'p deymiz, endi nima deymiz? Zo'r. Demak, Olivia savdo belgisi dasturimiz bosh homiysidan arzimas sizga sovg'a. Marhamat. Rahmat, katta. Endi qimmatbaho emas. Ha, biz. Albatta, biz Doniyorni 3 yil o'tib, Aldama meni kursida ko'rganimizdan bag'oyat chodimiz. O'ylaymizki, yana ko'rishamiz. Va albatta, dekabrda bo'ydan keyin, ya'ni jangdan keyin mana shu yerda muhokama qilamiz. Bo'l. Doniyor Qayumov edi. Olqishlab qo'yamiz. Sening tez kunda.
Teringizga g'amxo'rlik qiladigan sovun Olivia. Do'konlardan so'rang.